Xiva tumanida oilaviy janjal sabab kelin qaynonasini pichoqladi. Voqea tafsiloti navbatdagi lavhamizda. Mazkur jinoyat ishi 2018-yil 29-iyul kuni fuqaro Allakova Dinara Davronbekovnaga nisbatan qo'zg'atilgan bo'lib, jinoyat ishining qo'zg'atilishiga 2018-yil 28-iyul kuni soat taxminan 13:30larda Allakova Dinara Davronbekova o'zaro oilaviy kelishmovchilik natijasida o'zining qaynonasi Avezova Nabibi va qaynsinglisi Ismoilova Mehrinisolar bilan o'zaro kelib chiqqan oilaviy janjal natijasida qaynonasi Avezova Nabibiga qo'lidagi oshxona pichog'i bilan og'ir tan jarohati yetkazgan. Mazkur holat yuzasidan o'tkazilgan sudga oid tibbiy ekspertizasining 2018-yil 29-iyuldagi xulosasiga asosan fuqaro Avezova Nabibiga hayot uchun xavfli bo'lgan o'ta og'ir tan jarohati yetkazilganligi ko'rsatilgan. Oilada er va xotinning o'rni, qaynona va kelin munosabatlari, ayrim muammoli vaziyatlar, uydagi arzimagan o'zaro janjal oqibatida esa ko'ngillarga azor yetadi, kutilmagan voqealar sodir bo'ladi. Bu oilada 2 kelin, 2 qiz bor. Ana endi 3 o'g'lon bor, 5 farzandi bor. Shu kelinlar bilan murosasi kelmaydi. Bu kelin ham boshqa, yon boshinda o'tiradi, uy alohida yashaydi. O'rtada bu oilani bizga kirib o'rgangan vaqtimizda o'zaro shu qaynisingillar bilan bir murosasizlik, qaynisingil bilan yangalarning o'rtasida murosasizlik. Endi shuni oqibatinda kelib chiqib, bu bir tushunmovchilik oqibatinda shunday bir voqea sodir bo'ldi. Oilada shunday bir bo'lgan voqeaga baribir o'zlarimizni aybdor sanab turibman menda. Chunki bizning tushuntirishlarimiz yaxshi yetib bormadi deb o'ylab turibman. Kelini o'z qaynonasining qorin sohasi qismiga o'tkir tig'li jism bilan shikast yetkazdi. Xayriyatki, xivalik kelinning 67 yashar qaynonasi shifoxonada davolanib, o'z oilasiga qaytdi. Ikki nafar qaynsingil bilan arzimagan gap-so'zlar sabab oilada o'zaro tushunmovchilik ana shunday xunuk voqeaga sabab bo'ldi.